a shtrix b shtrix s shtrix d shtrix e shtrix beshburchak a b s d e beshburchakning gomotetiyadagi tasviridir gomatetiya koeffitsientini toping ko'rib turgan bo'lsangiz bizga ikkita beshburchak berilgan mana bu beshburchakni o'zi hamda mana bu gomatetyadagi tasvir lekin bizga gomatetya markazi berilmagan ya'ni biz qaysi nuqtaga ko'ra gomatetani amalga oshirayotganimiz ma'lum emas lekin bizga agar bu ma'lumot berilmagan bo'lsa ham biz siz bilan gomatetya koeffitsientini topib olishimiz mumkin qanday qilib deysizmi diqqat bilan e'tibor qiling berilgan a va b nuqta orasidagi umuman olganda berilgan ikkita nuqta orasidagi masofani agar siz gomatetya koeffitsientiga ko'paytiradigan bo'lsangiz tasvirdagi mos tomon uzunligi kelib chiqadi ya'ni agar siz mana bu a va b nuqtalar orasidagi masofani aniqlashtirib olib uni berilgan gomatetiya koeffitsientiga ko'paytirsangiz mana bu tasvirdagi a hamda b nuqta orasidagi masofa kelib chiqadi demak a nuqtadan b nuqtagacha bo'lgan masofa 1 2 3 4 5 6 ga teng hamda a va b nuqtalar orasidagi masofa esa 2 ga teng siz mana shu oltini qandaydir koeffitsyentga ko'paytirganingizda 2 kelib chiqdi va siz bilasiz agar oltini 1 taqsim ga ko'paytirsangiz misolning javobi 2 chiqadi demak bizga berilgan gomateiya koeffitsienti 1 taqsim ga teng bo'lar ekan siz o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin bunday topish oson edi ya'ni siz mana bunday vertikal tomonlardan foydalandingiz ular o'z uz o'zidan ko'rinib turgan edi va agar bizga vertikal bo'lmagan deylik mana bunday a hamda e nuqtalar orasidagi masofa berilgan bo'lsa qanday topamiz deb aytishingiz mumkin yaxshilab e'tibor qiling agar ikkita nuqta vertikal hamda gorizontal tarzda joylashmagan bo'lsa qanday topardingiz birinchi bo'lib mana bu nuqtadagi y orttirmasini topib olasiz demak bilasiz y orttirmasi mana bu masofa bo'ladi va bu yerda y orttirmasi -3 ga teng chunki mana bu nuqta y ni mana bu nuqta y dan ayirib tashlasangiz da misolning javobi -3 chiqadi hamda mana shuni x orttirmasi ya'ni mana bu masofa esa 3 ga teng bo'ladi ya'ni musbat uch va agar siz mana shu a hamda e nuqtalar orasidagi masofani gomotetik tasvirini ko'rmoqchi bo'lsangiz mana shu orttirmalarni gomotetik koeffitsientiga ko'paytirishingiz kerak bo'ladi ya'ni x orttirmasini ham gomotetik koeffitsientiga ko'paytirasiz hamda y orttirmasini ham gomotetik koeffitsientiga ko'paytirasiz endi keling mana bu tasvirdagisini ham ko'rib chiqamiz demak mana bu yerdagi y orttirmasi minus birga teng bo'lar ekan hamda x orttirmasi esa 1 ga teng bo'lar ekan ya'ni siz mana shu orttirmani gomatetik koeffitsientiga ge ko'paytirganingizda xuddi shunga mos bo'lgan orttirma kelib chiqishi kerak edi va agar siz minus ni 1 taqsim ga ko'paytiradigan bo'lsangiz minus bir chiqadi hamda 3 ni ham 1 taqsim ga ko'paytiradigan bo'lsangiz 1 chiqadi demak mana shu yerdagi gomotetiya koeffitsienti 1 taqsim ga teng ekan yana bir marotaba takrorlayman siz mana bu ikkita nuqta orasidagi masofani topasiz hamda uni gomotetia koeffitsientiga ko'paytirib qo'yadigan bo'lsangiz gomotetik tasvirdagi mos tomon uzunligi kelib chiqadi keling yaxshisi yana bitta masala ishlab ko'ramiz shunda mavzu sizga yanada tushunarliroq bo'ladi a shtrix b shtrix s shtrix d shtrix a shtrix beshburchak koeffitsienti besh taqsim ikkiga teng bo'lgan gomatetiyadagi a b s d a beshburchakning aksi bo'lsin a e a shtrix kesmi uzunligi nechaga teng videoni to'xtating va o'zingiz o'ylashga harakat qilib ko'ring endi keling birgalikda ishlab olamiz demak a shtrix b shtrix s shtrix d shtrix e shtrix beshburchak bor ekan lekin mana shu beshburchak berilgan chizmada chizilmagan ya'ni mana bu rasmning gomatetik tasviri yo'q va mana bu a e b, b s d e beshburchak bizga berilgan biz siz bilan mana shu beshburchakning gomatetik tasviridagi a shtrix hamda e shtrix kesma uzunligini topishimiz kerak biz bunday masalalarni ishlash uchun gomatetik tasvirni chizib o'tirishimiz ham kerak bo'lmaydi nega desangiz bundan avvalgi masalada tushuntirib o'tdim ikkita nuqta orasidagi masofani topasiz hamda agar uni gomatetik koeffitsientiga ko'paytiradigan bo'lsangiz gomatetik tasvirdagi mos tomon uzunligi kelib chiqadi bu degani agar biz siz bilan mana bu a hamda e nuqta orasidagi masofani topib uni gomatetik koeffitsientiga ko'paytiradigan bo'lsak a shtrix hamda e a e shtrix kesmi uzunligi kelib chiqadi keling shuni yozib olamiz demak a hamda e nuqtalar orasidagi masofa ko'rib turibsiz 2 ga teng va agar biz a shtrix hamda a e shtrixni topmoqchi bo'lsak mana shu masofani berilgan masofani gomatetya koeffitsientiga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi mana bu yerga gomateta koeffitsienti deb yozib qo'ydim va koeffitsient bizda 5 taqsim ikkiga teng buni yozib oladigan bo'lsak a e. mana bu n bu tarzda yozib olaman a e tomon uzunligi ikkiga teng edi hamda gomateti koeffitsienti besh taqsim ikkiga teng ikkilari qisqarib ketadi hamda misolning javobi besh chiqadi demak bizga berilgan a shtrix hamda e shtrix kesma uzunligi beshga teng ekan va biz buni chizmani chizmasdan ham topishimiz mumkin keling yana bitta masala ishlab ko'ramiz va shu bilan mavzuni yakunlaymiz a shtrix b shtrix s shtrix uchburchak koeffitsienti ikkiga teng bo'lgan gomateziyadagi a b s uchburchakning aksi bo'lsin a b kesma uzunligi nechaga teng ko'rib turgan bo'lsangiz bu safar bizga gamatetyadagi tasvir berilibdi va gamatetya koeffitsienti endi ikkiga teng ekan va biz siz bilan asl rasmni ya'ni abc uchburchakni topishimiz kerak va mana shu abc b s uchburchakdagi a b kesmi uzunligini topishimiz kerak bo'ladi avvaliga videoni to'xtating va o'zingiz ishlashga harakat qilib ko'ring bunday masalalarni ishlash hech ham qiyin emas siz birinchi bo'lib berilgan ikkita nuqta orasidagi masofani topib olasiz hamda uni koeffitsientga ko'paytiradigan bo'lsangiz gomatetik tasvirdagi mos tomon uzunligi kelib chiqardi va mana bu bizga berilgan gomatetik tasvir va mana shu tasvirdagi a shtrix hamda b shtrixni topish uchun biz siz bilan bizga berilgan asosiy uchburchakning a b tomonini gomatetik koeffitsientiga ko'paytirishimiz kerak edi keling shuni boshqatdan yozib beraman siz gomateti koeffitsientiga agar mana shu a b kesmani ko'paytiradigan bo'lsangiz mos tomon ya'ni a shtrix hamda b shtrix uzunligi kelib chiqishi kerak edi demak yozib olamiz a shtrix va b shtrix endi bizga berilgan ma'lumotlardan foydalanib biz siz bilan AB tomon uzunligini topib olishimiz mumkin demak bu bizda 2 ko'paytirilgan AB hamda a shtrix hamda b shtrix tomon uzunligi nechaga teng 1 2 3 4 5 6 7 hamda 8. va ko'rib turgan bo'lsangiz 2 ko'paytirilgan a b ga -ge teng bo'lar ekan har ikkala tomonni 2 ga bo'lib yuborsak misolning javobi to'rt bo'ladi demak a b kesma uzunligi to'rtga teng ekan yodingizda tursin berilgan ikki nuqta orasidagi masofani gomateti koeffitsentiga ko'paytirib yuboradigan bo'lsangiz gomatetik tasvirdagi mos tomon uzunligi kelib chiqadi umid qilamizki mavzu sizga tushunarli bo'ldi va siz gomatetiya koeffitsientini o'rganib oldingiz